Ösümlikke nege ona va ögey ona deb nom berishgan. Deyarli barcha ertaklarda ögey onalar bajahil va shafqatsiz tasvirlanadi. Bechora Zolushkaning beshafqat ögey onasidan qanchalar azob chekkanini yoki baxtqaro Nastyani bajahil ögey onasi qishning izg'irinli kunlarida o'rmonga haydab yuborgani, Marosko uni samimiy qalbi uchun shafqat qilgani va o'lmay qolganini bir esga oling. Ko'krak bergan ona ögey onaga nisbatan har doim munis va suyumli bo'ladi. Hayotda har doim ham ertaklardagidek bo'lavermaydi. Ammo aynan shunday hol ro'y berishi aniq. Bargining bir tomoni mutlaq silliq va sipasangiz sovuq, ikkinchi tomoni momiq bilan qoplangani sababli mayin va yumshoq bo'lgani uchun Rossiyadagi o'simliklardan biriga ona va ögey ona deb nom berishgan. Bizda uni tuyatovon deyishadi. Shu tariqa bu o'simlik bargining bir tomoni ögey ona, ikkinchisi ona deb nomlangan.